yoz. Yozning issiq taftidan himoyalanish uchun kishilar nafaqat o'zlarini, balki transport vositalarini ham himoya qilishlari zarur. Negaki e'tiborsizlik sabab avtomobilda yong'in chiqishi va bu katta ko'ngilsizlikka sabab bo'lishi kuzatilgan. Xo'sh, bunday noxushliklarni oldini olish uchun qanday qoidalarga amal qilish kerak? To'g'ridan to'g'ri quyosh nurlari ostida qolib ketgan avtomobilda harorat 100 darajagacha ko'tariladi. Yuqori darajali harorat va quyoshning ultrabinafsha nurlaridan avtomobil oynasining muhrlari, fara va chiroqlarning qopqoqlari, asboblar paneli, ichki qoplamalar, tashqi qoplamaning plastik qismlari qiziydi, xiralashadi, yoriladi va buziladi. Eng avvalo haddan tashqari qizib ketgan avtomobilda o'zingiz va yo'lovchilarni uzoq vaqt qolib ketishiga yo'l qo'ymang. Avtomobilga o'tirishingiz zahoti uni harakatlantirishga shoshilmang. Yaxshisi oynalarni oching va dvigatelni ishga tushirib bir necha daqiqa kutib turing. Mazkur qoida ayniqsa to'q rangli avtomobil egalari uchun juda muhimdir. Jaziramada avtomobil saloni bir necha daqiqa ichida nihoyatda yuqori haroratgacha qiziydi. Fojiali hodisaning oldini olish uchun hech qachon bolalar, qariyalar va hayvonlarni avtomobil salonida, hatto oynalari ochiq bo'lgan taqdirda ham qarovsiz qoldirmang. Avtomobilni yopiq avtoturargohlarda yoki soya joyda qoldiring. Ammo hamma ham bunday imkoniyatga ega emas albatta. Bunday vaziyatda old oyna uchun quyoshdan himoyalovchi ekran sotib olgan ma'qul. Avtomobilni quyoshga teskari, old va yon oynalariga quyosh nur tushmaydigan qilib qo'ying. Transport vositasining maxsus suyuqliklari, oyna tozalovchi, moy, friyon va boshqa shu kabi suyuqliklarga e'tiborli bo'ling. Radiatorga destirlangan suv emas, maxsus antifriz quyish kerakligini yodda tuting. Yoqilg'i bakini to'ldirish tavsiya etilmaydi. Harorat ko'tarilganda yoqilg'i kengayib, bakdan to'kilishi mumkin. Ba'zi buyumlarni avtomobilda qoldirish umuman mumkin emas. Bular gazli ichimliklar, tibbiy buyumlar va dori vositalari, turli kremlar, ko'z oynaklar va elektron qurilmalar, suv to'ldirilgan yelim idish, yondirgich va qog'oz. Yozning jazirama issig'ida avtomobil salonidagi eng oddiy buyum ham xavfli vaziyatga sabab bo'lishi mumkin. Ha, aytgancha, yana bir muhim eslatma. Gaz balon uskunasi bilan jihozlangan transport vositalarini o'z vaqtida texnik ko'rikdan o'tkazishni va me'yordan ortiq bosimda gaz bilan to'ldirmaslik kerakligini unutmang.